Assalomu alaykum hammaga, siz bilan kardinal. Yaxshimi sizlar, tuzimi sizlar, tinchimi sizlar. Bugun siz bilan birgalikda yangi chiqqan M15 sezonni birgalikda tezgina full qilamiz va chiroyligini abzor qilib o'tamiz. Bugungi videoda ko'rishingiz mumkin qanaqa qilib RP'ni tezroq full qilish yo'llarini. Demak, biz videoni boshlaymiz. Aytgancha, bu videoda 325 yillik RP qo'lgan RP'ni to'g'rilash juda ham oson. Kanalimizga obuna bo'lasiz, videoga like bosasiz va kommentariyaga ID raqamingizni yozib qoldirasiz bo'ldi. A biz keyingi videorolikda random sayt orqali bitta komment aniqlab, o'sha kishiga RP sovg'a qilamiz. Hammingizga omad. Xo'sh, bundan oldingi oxirgi videoga kiramiz va silkasini kopirovat qilib olamiz. Aha. Random saytiga kirib, hozirgi video silkasini stavit qilamiz. Hozir bu sayt bizga bitta kommentni random qilib chiqarib beradi. Birinchi kommentni chiqarib berdi. Otabek akamizning kommenti ID raqamini yozib qoldirgan ekan. Hozir bu kishiga RP tashlab beramiz. Xo'sh, sizga yangi saytga kirdik. Hozirgi ID raqamimiz stavit qilamiz. Okay, xuddi o'sha ID raqam. Va ikkinchi qatorda 325 yillik promokod. Okay, xuddi o'sha ID raqam, xuddi o'sha komment egasiga RP tashlab berdik. Bizda hammasi halol va ishonchli bo'ladi. Hech kim haqqi bizda qolib ketmaydi. Xo'sh, salom alaykum. M15-chi RP sezoni. Aha, treyler yo'mi shu safar? Faqat treyler videolar qilardi. Shu safar treyler qo'yishmagan ekan. Yaxshi. Xo'sh, aytgancha, eng arzon UC va eng arzon RP Telegramdagi Cardinal PUBG kanalida, silkasi opsiyonda bo'ladi. Opsiyon orqali kirib, UC narxi, RP narxi bilan tanishib, o'shandan keyin sotib olishingiz mumkin. Pulingizni mashinalarga yuklatib qo'ymanglar, ishonchli joylardan UC sotib olinglar. Silkasi opsiyonda bo'ladi. Xo'sh, RP kiyimi, birinchi RP legendarni kiyimga shuni qo'yishibdimi? Vay, buncha masxara boz, bu chiroyli emas, unchalik. A, bu tipi o'rdak. No, menga yoqmadi to'g'risi. Menga legendarning kimi yoqmadi. Va bu yerda shlem. Shlem tipa jenski, tipa emas, o'zi aniq shlem jenski, lekin menga to'g'risi shlem yoqmadi. Va bu yerda ramka. A, ramka chiroyli. Xo'sh, bu yerda brlok va bu yerda jest. Jest har doimgidek o'ynab beradigan jest. Men bu jestga ta'rif bildira olmayman, chunki tansuy qanaqadir o'ynaydigan jest, zo'r emas, yomon emas, no har doimgidek o'ynab beradigan chiroyli jest. Va bu yerda parashut. Parashut to'g'risida qanaqadir emblema, no normali va bu yerda dimovoychik. Dimovoy normali rang berishibdi, qip-qizil, oppoq tam yorki qilib qo'yishibdi. Menga dimovoy yoqdi. Va bu yerda mana bu oddiy kiyim, anu legendarni kiyimidan chiroyli ekan, to'g'risi. Ozgina bo'lsa ham modniroq kiyimda, u birinchi legendarni kiyimi, u urotski, lekin mana bu oddiy kiyimi undan ko'ra chiroyli. Lekin shlemlar ham yaxshi ketar ekan. Aha, va bu yerda lobbylari va bu yerda samolyot. Samolyot ham normalni, yo'qdan ko'ra samolyot bor va bu yerda mifichiskiy jest. Mifichiskiy jest tam har doimgidek qanaqadir bir-biriga o'xshash jestlar. Ma'no yo'q qanaqadir da va bu yerda uxti P90 ga skin chiqibdimi? Respect. P90 ga skin zo'r. Mana shu skinga arjolar kam edi va bu yerda DP. Vau, DP chiroyli, bu mifichiskiy kiyimi bo'lsa kerak. Xo'sh, va bu yerda trin. Da, mifichiskiy kiyim. İki xil mifichiskiy kiyim qo'yibdi shu sezonda va bitta mifik qo'ygan. Ani uchtadan qo'ymabdi bu sezonga o'xshab. No, va bu yerda ikkinchi kiyimi qanaqa? Xo'sh, bu jenski kiyimi, tam qanaqadir shalavara i menga tam murskoy kiyimi ko'proq yoqdi. Tam ideal qilib yasashgan, to'g'risi juda ham chiroyli qilib yasashgan. No, menga bo'lsa, men mashina olaman hozir oxirida. Xo'sh, demak, RP ni ko'taramiz, bitta RP sotib olamiz. 13 bo'ladi har doimgidek RP zakrit 13 mi? Da, qaynishda har doim bir xil 13 RP. Aramga berdi, rahmat katakon. Endi RP ni full qilib chiqamiz. Full qilish uchun X ni bosamiz, sabitiyaga kiramiz va sabitiyaga kirib eng oxiri podarkka kiramiz va bu yerda bonusli ochko bor, go ni bosamiz va hammada mana shu yerda yig'ib qo'ygan RPs bo'ladi va bu yerdan bitta получить bosib, bu yerdan ham RP yig'ishtirib olamiz. Va 70 ta RP oldik bu yerdan. İyi, bundan chiqib yana qaytib RP'ga kiramiz. RP'ga kirgandan keyin siz mana bu yerni bosib, tam biz 37000 UC ga ma'mularni sotib olmaymiz de, jalka sarflab. Prosta tak mana podarok degan joyga kiramiz. Mana bor aktivnis joyga kiramiz va bu yerdan atigi 4 ta dona xona sotib olamiz. Okay, всё, biz uyu RP'miz full. 50 da zakret, всё, уже RP'miz full bizani.
RP'ni full qildik. Men bu 4000 UC'ni sezonning oxirigacha zadaniyalarni qilib, men qaytarib olaman. Bu xuddi pulingizni bankga qo'ygandek gap. Men hosilaga ko'rsatib beraman qanday qilib 4000 UC'ni qaytarib olishni. Birinchi navbatda men bu hamma narsalarni olib olaylu. 80 UC kerak bizga faqat. Okay. Tanla deyapti. Men buni tanlayman. Okay. Aha. Minotka. Yaxshi, yaxshi. Shlemchik, blokchik, limobochik, samolyotchik. Жестчик, ДП, ва мифический кейм. Бита дона мифический кейм, все. Яна учтес мифик койгена да зор болады. Боши легендарный екен. Ну, майла. Окей. Rahmat katakon shuncha kiyimlar uchun. Endi zadaniyaga kiramiz dedi. Qaranglar, bizda 5 ta kartochka bor va 5 ta kartochka bilan eng qiyin zadaniyani yopishimiz mumkin. Men hamma zadaniyani o'qib chiqdim. Zadaniyalar juda ham oddiy qilib qo'yishibdi shu safar. Zadaniya tarjimalari Telegramdagi Cardian Public kanalda bo'ladi. Kirib zadaniya tarjimalari bilan tanishib, zadaniyangizni bajaring. Men hozir mana bu yerda 10 ta mini bilan o'ldirish ekan. Eng qiyini menga hozir shu, lekin bu eng osoni. Ну, ўзи ҳам аз задания осон экан. Хўш, биз ҳозир заданияни ёпдик, бизга 75 та очко қўшилди ва энди қарайлакки, вот, мана подаркка кирамиз ва бу ерда яна наборга кирсак, уже бизга 75 та очко қўшилди. Яъни бу ҳозир картичкага RP-ни ёпдик-ку, ўша 75 та очко мана шу ерга қўшилади. Мана шу очко 4000 та бўлганда, 4000 UC-ни ҳам қайтариб бизга беради. Ва V-чага кирамиз. Жест қанақа? И, Тефора деган жест қўшибдими? Ухти. Defora degan jest bor edimi yoki qo'shibdimi? Menda bor edi chunki eng arzon RP Telegramdagi Cardian PUBG kanalda bizda hammasi bor har doimgidek. Nu abitnaga bizga 2 dona anaqa classic case olamiz. Xo'sh, bu yerda qo'shilgan narsalar, nima qo'shilgan? Har doimgidek vertolyot, yangi narsa qo'shishgan yo'q va bu yerda kiyimlar 18-inchi S18 bilan M2-inchi kiyimni qo'shib qo'yishibdi. Qani babak anu normalni narsa qo'shmaysanmi? Nu mayla. Bu yerda menda hammasi bor ekan pashti. Nu da, xo'sh chiqamiz. Va bu yerda nima qo'shibdi? Va bu yerda da jenski kiyimmi 1500 ta yashikka sotib olsak bo'lar ekan. Va bu yerda yumpiga skin, bu yerda soch, sochi ham valavara, короче. Va bu yerda maska, maskasi normalni i bu yerda tam buni oldik. Shu sezonda hech qanaqa yangiliklar qo'shishgani yo'q, hammasi eski-eski narsalar va juda ham oddiy narsalar qo'shishgan. Ya'ni 2-chi sezon maskasiga o'xshab shovshuvli RP bo'lmagan shu safar, lekin kiyimlari va narsalari va tefora degan jesti menimcha shu sezon qo'shildi. Xo'sh, RP'ni full qildik va endi kiyimlarni kiyib ko'rsataman. Vot, mana bu hozirgi kiyim, anu legendarni kiyimi va bu yerda vot, mana bu kiyim. Da. Etvo mana kiyim просто жест, просто anaqa chiroyli, тем более mana bunaqa такой очкилар bilan kiyib olsak, такой очки. Вот такой очки или bu ham такой va bu ham такой. Да, mana bunisi bosh yarashib ketdi. Вот такой очки. Kiyim bilan podmos. Ну да, hamma очки bilan. Короче, bu kiyim очки bilan tam такой chiroyli bo'lar ekan. Вау, mana bu bilan ham yomon ketdi, bollar. Xo'sh, yana qanaqa kiyim oldik va Aladdinski kiyim oldik. Bu kiyim ham chiroyli, ixchamgina. Va bu yerda tam o'zini kiyimida turursin va bu yerda shlem oldik-da, shlem o'zini shlemi mana bu. Mifichski kiyim bilan shlem вообще podmos emas. Vot, mana bu bilan podmos. Va ili bu bilan podmosda. Ili bu. Ну да, lekin o'ziniki bilan umuman podmos emas. Xo'sh, shlemni ham ko'rdik va bu yerda bosh kiyim oldikmi qanaqadir? Вот, o'zini bosh kiyimi. O'zini bosh kiyimi umuman o'ziga yarashmayapti. Va bu yerda buni tiqib qo'ysak-chi, yo'q, yarashmayapti. Kiyim o'zini boshiga qaraganda даже mana bu maymunni boshi sal yeb ketyapti-da. Basharani qaranglar. Da, kiyim bilan patmos. Xo'sh, shu sezonda hech qanaqa maska ham qo'shmayapti va hech qanaqa ryukzak ham qo'yishmayapti shu sezon. A nima uchun? Pabak. Что-то не то. Shu safar ko'p narsa qo'yishmabdi. Ryukzak qo'yishmagan, bitta mifik qo'yishgan, maska qo'yishmagan va hech qanaqa S2-chi sezonning maskalariga o'xshab yangi kiyimlar qo'yishmagan. Va bu yerdan arujalarni ko'radigan bo'lsak, qanaqa aruja berdi bizga? P90 ga aruja berdi bizga. P90 da menda avvaldan skin bor edi. Ну, зато endi sizlarda ko'p kishida shu arujada skin yo'q, endi bo'lishi mumkin. Xo'sh, va bu yerda DP'da skin berdi, vot DP'ni skini. Va bu yerda mana bu vinotkani ham berdi. Da, normalni. Va bu yerda samolyotga skin, mana bunaqa
Va bu yerda parashyut berdi. Vot mana bu parashyuti. Aha, yaxshi. Va bu yerda bombaga skin berdi. Vot mana bu Dima Boyga skin berdi. Da chiroyli, rostdan ham chiroyli. Ranglarini baland qilib qo'ygan. Nu shunda turursin baribir. Xo'sh, va bu yerda bo'ldi, menimcha tugadi. Xo'sh, siz bilan o'zimcha kanal bo'ldi. Videoroligimiz sizga yoqqan bo'lsa, men juda ham xursandman. Ko'rgan bo'lsangiz, RP'ni ham arzon tarzda ful qildik, chiroyli obzor ham qildik va chiroyli video bo'ldi. Va aytgancha, eng arzon RP va eng arzon UC Telegram'da koordinat PUBG kanalda. Silkasi opsiyonda bo'ladi, opsiyon orqali kirib, UC narx bilan tanishib, o'shandan keyin sotib olinglar. Pulingizni mashinaklarga o'xlatib qo'ymanglar, ishonchli joylardan UC sotib olinglar. Silkasi opsiyonda bo'ladi. Kanalimizga obuna bosmaganlar, obuna bosib like bosmaganlar, likelar bosib tashlaymiz. Bundan tashqari, hozirgacha kanalimizga obuna bosgan va like bosib podarishga berayotganingiz uchun har bittangizga kattakon rahmat. Hammangizni yaxshi ko'raman, hammangizni hurmat qilaman, hatto sizni ham. Keyingi videorolikda ko'rishguncha xayr. Siz bilan Kardinal bo'ldi. Sog' bo'linglar.